Ulan-Bator shahri dunyodagi eng sovuq poytaxt shahri hisoblanadi. U dengiz sathidan 1300 metr yuqorida joylashgan. Yanvar oyida shahardagi harorat Selsiy shkalasi bo'yicha 40 ga ham tushib ketadi va bu aholi vakillari uchun odatiy holatga aylanib qolgan. Ulan-Bator shahrining nomi Qizil Pahlavon degan ma'noni anglatadi. Ushbu nom shaharga 1924-yilda berilgan bo'lib, hududga 1639-yilda asos solingan. Birinchi nomi esa Urga bo'lgan. Bu nufuzli inson saroyi degan ma'noni anglatar edi. 1911-yilda esa uning nomini Nislel Hurre deya o'zgartirishgan. Mamlakatning umumiy maydoni 1 million 500 ming kvadrat kilometrga teng. Aholisi esa 3 million kishini tashkil qiladi. Bu yerdagi aholi zichligi ko'rsatkichi bo'yicha har bir kvadrat kilometrga 2tadan odamni tashkil qiladi. Bu boshqa barcha mamlakatlar orasidagi eng past ko'rsatkichdir. Butun boshli Mongoliyaning teng yarim aholisi poytaxtda yashaydi. Ko'pchilik insonlar osmondan yulduz uchayotgan paytda tilak aytsa, buning amalga oshishiga qattiq ishonadilar. Mo'g'ullar esa qulayotgan yulduzni tez orada sodir bo'lajak o'lim timsoli deya ko'rishadi. Shu sababli tilak aytish o'rniga pichirlab duo qiladilar. Mo'g'ullar juda ham irimchi xalq bo'lib, agar biroq boshqa bir insonning oyog'ini bosib olguday bo'lsa, darhol uning qo'lini ham siqib qo'yish kerak ekan. Yo'qsa, ular bir-biriga dushman bo'lib qolishar emish. Aytganday, ularning aytishicha, yopiq bino ichidagi chalingan xushtak orqali inson o'ziga xavf chaqirib olar ekan. Dunyodagi birinchi sotsialistik davlat SSR bo'lsa, ikkinchisi Mongoliya bo'lgan. Mongoliyaning eng mashhur joylaridan biri Chingizxonning ulkan haykalidir. Uning balandligi 40 metrga teng bo'lib, dunyodagi eng katta otli haykal ham shu yerda Mongoliya asoschisiga bag'ishlab o'rnatilgan. Chingizxonning qabri qayerda ekanligini hech bir odam bilmaydi. U yerdagi afsonalardan birida aytilishicha, dafn marosimida qatnashgan bir necha minglab insonlarning barchasi o'ldirib yuborilgan. Keyin ularga guvoh bo'lgan jangchilar o'zlarini o'ldirganlar va shu tariqa bu sirni butun umrga tuproq ostiga ko'mganlar. Mo'g'ul oilalarida o'g'il dunyoga kelsa, uning kuchli jangchi bo'lishi niyat qiladilar. Sumoning asl vatani Yaponiya bo'lsa ham, bu sport turida eng kuchli bo'lgan insonlar mo'g'ullar sanaladi. Hudud katta tarixga ega bo'lishi bilan birga rivojlanayotgan mamlakatlardan biri hamdir. Ayni paytda ushbu mamlakatning har 4-fuqarosi internetdan faol ravishda foydalanadi.